Usta og'alarimiz uchun eng qarang, sizlarga tayyorgina bokslar. 5 dona boks, ustida отдельный xonalari bor. Manzilimiz Sputnikda Mumtoz to'yxona bor-ku. Shundan to'g'ri girib kelasiz 28, boshqa hamma marshrutda yurdi. Xolos, hozir tarafdan, Sharshara tarafdan kirib kelsangiz ham bo'ladi. Qarang. 1, 2, 3, 4, 5 dona boksimiz bor. Ina bu ikkisi чистый o'zi, bu yerimiz esa koridor bo'lib ketgan. Qarang, elde 20 metr, bundan sana 15 qurilish asti. Endi orqa tarafida bog'im bor. Bog'i shuni shu yerdan chiqqanimizdan 3 metr bu yoqqa qarab o'lchaysiz, bundan sana 20 metr. Ya'ni orqa tarafidan ham ozgina bir foydalanadigan yeringiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, shunday bokslar tayyorgina. Xolos, hozir shuni целиком ko'rini отдельный bir boks qilib qo'yasiz. Bu yoq tarafimizda yana vanna, tualet, shunday vaziyat, кухня si mo'ljallangan hamma narsasi. Ya'ni planlashtirilgan. Qarang, bu yoq tarafda ikkinchi etajini ko'rsatadigan bo'lsam, sizga ikkinchi etajimiz ham, ikkinchi etajga chiqqanimizda yana shu yerda лестница qilib qo'ysangiz, bu yoq tarafimizda ikki boksni usti, ya'ni отдельный shu yerimiz bir katta bir yer. Bu yoq tarafda esa xonalar bo'lsangiz bo'ladi. O'sha yerda ikki dona girish yeri bor. Elektrik ishlari qilingan, plita bilan bosilingan. Yana ko'rdingizmi? Bu yoq tarafda yana Sputnikni orqa tarafi, bu g'oli sexni orqa tarafi hisoblanadi. Endi bu yon tarafini ko'rsatadigan bo'lsam, qarang, og'ochlarni qarang, iri iri og'ochlardan, yaxshi og'ochlardan qo'yilgan. Yani elektrik ishlari qilingan, ko'rdingizmi? Bu yon tarafimiz ham yana to'sh shunday ikki boksni usti. Yani bir xil. Просто bu salgina ulug'roq bo'ladi bu yoq tarafimiz. Ko'rib turganingizdek. Endi orqa tarafini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, Sharshara tarafdan kelasiz, qarang. Shu tarafdan kelsangiz, Sharshara tarafdan kelasiz. Qarang, bu taraflarimiz ham xo'jalikqa tushib ketgan. Umumiy yer maydonini aytib o'tadigan bo'lsam, 300 kvadrat. 5 dona boks. Qarang, endi pulini keladigan bo'lsak, puli tekis 50 ming. 50 ming dollar deb turibdilar. Kelishiladigan yer bor albatta. Описание dagi, kommentariyadagi telefon nomerlari telefon qiling, bizlarga aloqa chiqing. Keyingi videolarda ko'rishganda, ko'rishguncha.